Де өткізіп тұрып, мына кере көп көрем отырған. Мен көрген керек ол. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Andijonlik Mahmud Jonakamiz Max Beton metal formalar bo'yicha Leboynasa Latox talba, Nadalba oldingi videolarda skladga borib ko'rsatganmiz ishxonalarga. Leboynasani betondan quysa bo'ldi, chiqarib berishadi. Bugungisi o'sha eng talab ko'p bo'lgan VibraPress birlik hamda 1.5lik hamda mana bu yerda metal formamiz bor. Kosa Kalodis 2 metrligi. Shular haqida to'liq obzor qilib ishlatib beramiz. Bu mishalka 050 ga katta bahaybat bekorga ichiga tushmadi, akalar. Buni shu kattaligini sizlar his qilishlaring uchun 22 kilovatmidi bu? 22 kilovatli motori turibdi tagida, akalar. Hop. Hozir narxini ham aytamiz. 2100 mi? 2100 dollar. Kattaginasi. Hop, mana bu akalar. VibraPress bu Euro standart zamkovoy bo'ladi kolsalarimiz 1 metrli yoki 60li quyib ketsang bo'ladi. Mana bu yerda tagida oyoqlari bo'ladi. O'sha bilan razmeri o'zgaraveradi. Dumaloqligi 1 metr. Kuniga nechta quyadi? 50 ta quyaveradi akalar. Suv tishnisidan ko'proq quyadi. Foydasi keladigan bo'lsak, teng foyda bor. Xo'p, bu 1.5 metrlik akalar. Bu uskuna hisoblanadi. Rastor solingandan keyin tepadan kelib yezadi, yollardan VibraPress berib, mustahkam zamkovoy qilib chiqarib beradi. Bu 9000 dollar, bunisi 7000 dollar. Bu kichkinasi 7000 dollar. Mana shu hamma narsasi bilan mishalkaning narxi alohida ketadi. Mana bu 2 metrligi, bu kamyob narsa, buni hamma ham yesavermaydi akalar, qidirib yurganlarga. Ha, voy, esimga tushib qolgan. Unda ham, bunda ham 20 tadan paddon beriladi tagiga. 20 donadan beriladi. Paddon kerak emas sizlarga. Bundan 1000 dollar skidka, undan 1800 dollar skidka qilib berishadi. Lekin o'zlaringiz sizlarga bir 10 dollar atrofida foyda qilsangiz mumkin. Unda mana shu ustani o'zini olib qo'yib qo'yishni maslahat beramiz. Ustani ikki ustida baribir. Xo'p, bu 2 metrligi hamma ustiga so'rmaydi deb boshladim. Bunga paddon kerak emas. Bu turgan joyiga quyib ketaveradi. 10 tani bemalol quyasizlar. Masalan, mashinasi 600 mingga sotilsa tengi foyda kerak. 10 ta qo'ysang, ey, qo'pol qilib ishchi pishamasin. 200 mingdan hisoblaganda ham normal soqa qorsa bo'ladi. Vibrator motorlari yonida turadi buniki. Xo'p, endi video davomida Mahmudjon akamiz ustaka bilan birgalashib hamma narsani tushuntirib berganmiz. Bittadan addush like bosamiz. Mana shu uskunalar qidirib yurganlarga jo'natib qo'yamiz. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va bu joyda muammo yo'q. Aqiyam sotishyapti. Kep ko'rib olib ketishyapti. Xullas o'rnatib berish hammasini dagovor asosida kelishib gaplashsa bo'ladi. Videoyimizni boshladik. Yana bir marta assalomu alaykum qadrli do'stlar. Max Beton maxsus qoliplari, ya'ni metal formalar ishlab chiqaruvchi Andijonlik Muhammadjon akamiz, Mahmudjon akamiz bugun Toshkentga navbatdagisi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, ishlaysiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tuzimsiz? Xo'p, hammasi birda bo'lyaptimi bayda aka? Hozir bu ukamizga Andijon Toshkentlik Toshkent shahrilik Elmurodjon degan ukamizga 1.5 VibraPressni va nihoyat jamlanmasini olib kelib o'rnatyapmiz. Aha, bu obshi komplekt-a bu. Obshi komplekt, 2 metrligi ham bor. Faqat 2 metrligida tushuntiradigan joyimiz. Hozir gapirsam bo'laveradi? Ha, bemalol. 2 metrligimizni mana VibraForma holati mana ko'rsa bo'ladi. Bu mana yonma-yon turibdi ana. Aha. VibraPress bilan VibraForma'ni farqi shunda mana. Mana shu turishi. VibraForma'da motor yon boshda kelyapti mana. Aha. VibraPress umuman boshqa narsa u. Ha. Bu uskuna deyiladi, bu qolip deyiladi bu. Ha. Metal forma deb shuni aytadi. Bu uskuna bu, alohida narsa. Misol uchun men ham shuncha yil yurib, men ham tushunmasa ekanman. Hozir bilib qoldim. Mana. Ikki xil narsa-da bu. Endi savol-javobga. Mana uni bersak, paddonini berasizmi deyapti. Bunda paddon bo'lmaydi. Yerga joyiga qo'yadi. Yerga qo'yadi. Mana metallistik paddon deydi buni. Mana. Mana misol uchun balonga ketadigan, birlikka ketadigan paddonni o'zi mana. Bu VibraPress-ga bu. Ha, komplektatsiyada 20 dona beriladi. Aha. Mana 1.5 metrli mana.
Ha. Mana. Shu dahshat. Alohidalik, ha, bu ham. Bu 1.5 metrga tushadigan. Tashidan tashi 1.70 bo'ladi. Aha. Hozir xudo xolasa. Yarim soat ishlarimiz qoldi, bir tane qilamiz inshaalloh. Xudo xolasa. Video davomida buni qol chiqarish sifatlariga alohida o'zingiz baho berib o'tasizlar. Xo'p akalar, Vibra Press bu Yevropa sifati. Ha, Yevro standart bu. Qolib zamkovoy bo'lib ketaveradi bir-birining ustidan. Bu birlik Vibra Press deydi. Mana 2 metrli Vibra forma deyapmiz-ku. Vibra formani ham 1 metrligi bo'ladi. 1.5 metrligidan Vibra formasi bo'ladi. U arzon narxda. Ha. Bu o'ta qulay narxda chiqadi. Ha, endi qarang. Vibra Press bilan Vibra formani farqi shundaki, bu zamkovoy qo'lsa chiqadi. Bir-biri kiyishadigan bo'ladi. Oddiyda tekis bo'ladi. Eski savet davrimizda qanday bo'lgan, shunaqa holatda bo'ladi. Tushunarli. Endi ishlab chiqarishni, misol uchun bir kunda bu Vibra Pressimizda 50 dona quya olsa, aytaylik sutkada ishlayman desa 100 ta quya oladi. Bunda quyaladi. Ha, lekin bitta narsani aytishim kerak. Mana maxsus mastovoy kran turibdi bu yerda. Shunga qulay bo'lgan, masalan, mishalkamiz mana 050 kubik mishalkamiz bor. 05 mi? 050 deydi. 050. Bu ancha sig'adi, u o'ta katta-yu bu aka. Yo'q, ko'rinishi katta, lekin 050 aylantiradi bu. Ha, 22 kilovat. Liftovoy reduktorga qo'yilgan 22 kilovat motori bor. 3 faza. Ha. Jami общий hisobda hozir hisobladik 40 kilovatga yaqin. Ha, mashin. Общий. Mana shu 40 kilovatga yaqin mashin turishda ishlaydi hozir. Vibra Press'ga 2ta 1-1.5 bilan beton mishalka 40 общийда. Общий. Вот tinimsiz emasda, soatiga bir 10 minutmi ishlaydi, 20 minut. Misol uchun mana buni 18 kilovat desek, 18 kilovat bitta qo'lsa chiqquncha 1 minut ishlaydi 18 kilovat. 1 minut. Ha. Bu degani 20 ta qo'lsa qo'ysa 20 minut ishlaydi xolos. O, narsani tushuntiraylik. Ha, elektrostansiya ham o'ziga yarasha. Endi bu bunimiz 10 kilovat, 15 kilovat bo'lsa, 1 minutda, misol 50 ta quydi bir kunda 50 minut ishlaydi. Ha. 50 minut. 1 soat deylik. Ha, 30 sekund vibratsiya uradi, presslaydi, yana 30 sekund gidravlika zatyivka ishlaydi, bo'ldi, общий hisobda 1 minut ishlaydi. Bir kunda 60 ta quysak, 60 minut ishlaydi. 60 minut ishlayapti. Bo'ldi. 60 kilo, 15 kilovat tok yoqyapti degani shu. Shunaqa. Kuniga? Shunaqa. Vay, o'la qolsin. Endi bu onda keladigan bo'lsak, endi bu 22 kilovat, bu to'xtovsiz bunga rastvor tashlaydigan bo'lsa, buni kilovatni ancha og'ir bo'ladi. Ha. Bu to'xtovsiz ishlaydi bu. Bu ishlaydi. Chunki bu yerda 1.5 lik, 1 lik, 2 metrlik turibdi, bu to'xtovsiz loyni tashlaydi. Rastvor tashlaydi, rastvorni ikkovga tashlaydi, qopqoq quyadi bu yerda, qopqoq qoliblarimiz bor. Qopqoq quyadi. Keyin Vibra Pressimizga maxsus 60 lik podstavka deydi mana. Mana bu narsa podstavka, ha. Ha. Bitta Vibra Press 2 xil razmer chiqarish uchun 90 lik quyatsiz, 60 lik kerak bo'ldi, mana shu podstavkani qo'yasiz, 60 lik quyishni boshlaysiz. Ha. Ha, 1 likda ham, 1.5 likda ham shuni qo'yasiz, bo'ldi, 60 lik chiqadi. Zamkovoy bo'lib chiqadi ko'zi. Bitta qolib 2 xil razmerdagi, bitta Vibra Press 2 xil razmerdagi. Bo'y sifatida razmeri 2 xil chiqadi. Tushunarli. Xo'p, bitta savol bo'yib beraman dedim. 050 kubali beton mishalkadan bitta naqa chiqadimi? Tak, 25 025 mana bu oladi. 1 metrligimiz oladi. Ha? 025 oladi. Mana 033 oladi. Ha. Endi общий hisobdan 060 kubga aylantirilsa ikkovga yetadi. Ha, ikkalasiga bittadan chiqarib beraveradi. Ha, bulimiz 040 45 atrofida. 040 45. Ha, stenasi 10 chiqadi-da buni. Ha, bu buni stenasi 10 chiqadi. 1.5 metrlik stenasi 9 chiqadi. Aha. 1 metrlik 8 chiqadi. Gap yo'q. Yarim millimetrdan farqlanishi mumkin. Bu bitta narsani tushuntiray, Elmurodjon yaqinroq keling. Mana bu joyda bu truba emas bu. Biz valsovkada aylantirib tayyorlaymiz bu narsani. Aha. Bu press bo'lib aytaylik millimetrga tosh utoch chiqmaydi. Aha. Aylandi, 5 millimetrgacha farqlar qayerlardadir bo'ladi. Ha. Bu yana bir tomoni, bizga yaxshi tomoni, mana bu zatirkani ishlatayotgan paytimizda oshcha loylar mana teshiklardan chiqib ketadi. Ha, ba'zi zazor kerak deydi. Zazor o'zi asli kerak, lekin bir xilga odam kelib turib shunda o'lchadi, 1.5 masu bu, 1.5 mu, yarim mu desa, bu truba emas, turbani quyimi truba emas bu. Ha. Tushundingizmi? Tashqi qolipda ham valsovkada aylantiramiz.
ichki silindrdan valsovkaga aytaramiz. 100% ruchno ishlaymiz buni. Hamma joyi ruchno ishlanadi. Qo'lbola. Qo'lbola. Endi qo'lbola degani qanaqa? Lazer, utosh ishlaydi, lekin qo'lda yig'iladi bu narsa. Ha. Tushunasizmi? Tushunarli. Endi vaqt kelib konveyer bo'larmiz, vaqt kelib gidropresslar bo'lib ketar, vaqt kelib inshaalloh. Lekin hozir shunaqa. Zo'r. Shunisiga ham gap yo'q aka. Buni o'zi shunda ham hozir Rossiyada 10 ming oshiga turishi buni. 1 metrligi 11 ming dollar deya. Ha, kichkinamiz. Bizda qancha? Bizda hozir bizda 7 ming dollar 1 metrligimiz. O'z zo'rda. 7 ming dollarga 20 ta metallik sifatdan beramiz mana undan. 7 mingda ichida. Ha, tak bu 50 dollar turadi bir donasi. Ha, qo'shimcha olsa. Ha, qo'shimcha olsa. Yo'q, mendan minus qilib yuboring, men o'zim yasab olaman desa, biz lazerda hamma materiallarni beramiz, o'zi yasab ola. Ha, 6 mingga chiqadi. Undan minus qilib yuboramiz. Hay, zo'r. Endi mana bunda ham 20 ta beramiz, 9 ming dollar. Bu 9 mingga. Ha. 20 tasi bilan. Ha. 20 tani olmayman desa, olmayman desa 90 dollardan minus qilinadi. Ha, bunga ko'proq skidka bormi? 1800 chiqib ketadi. Ha, endi o'zi qilsa ham 80 dollar sarflaydi baribir. Vaqt ketadi, deng. Bir 10 dollar foyda qilamiz. Bundan ham ashtaqa. Tushunarli. Bular usta baliga pirib o'lib ketdi. Endi qarang-da, bu narsani misol o'z qildingizdan deylik, buni bir joyi 1 mm, 2 mm bir narsa bo'ldi, qisda bo'ldi, bu axlat bo'ladi. Ha. To'g'risi, bu bo'ldi, kim oladi buni? Metallon bo'ladi, xolos. Xullas, akalar, o'sha boshda 20 ta, o'zim maqtamoqchi emasman, bor, bor, shunaqa usta borlar bor, qiladi buni. Qiladi. Lekin baribir 7-8 dollar foyda qiladi, xolos. Ya, unaqa katta foyda. Ustasiga qildirgan yaxshi deng. Ha, shunaqa. Yaxshi. Endi mishalka narxi 2100 deb aytyapmiz. 2100. Endi bu mana shu Elmurodjon ukamiz zakaz qilganda qo'shildi. Endi 2100 deb narx aytyapmiz bunga. O, dahshat ketdi ekan bu. Ha, quvvati yaxshi. Zo'r. Baquvat. Sizlari ham o'sha baquvatida. Tak, vibraformamiz 2 metrligi 2600 dollar. 4 ta motor 2 kilovatdan qo'yiladi. Eng kattasi ham, eng arzoni ham shu ekan-da. Eng kattasi, ha. Vibraformalik uchun arzon. Agar vibrapress qilganimizda bu ham qimmatlab ketadi. Qimmatlab. Unda uskunaligi, mexanizmlar boshqa bo'ladi. Endi buni talabi bilan buni talabini farqi bor. Buni hozirgi zamonaviy shaharda hamma mashinada zakaz beradi. Talabi ham yuqorida endi buni. 2 metrlikda endi o'ziga yarasha talabi bo'ladi buni ham, lekin bunchalik emas. Ha, kamroq. Kamroq. Nechta bu kuniga? Bir kunda 10 ta qo'yar. 10 ta. Chunki kubasi og'ir, ishi ham bulayga qaraganda og'irroq. Aya, joyiga olib borib buni ishlatsa 100 mingdan boradi onasidan, ha? Qisqa. Ha? Foydami? Ha, foyda. Yo'q, ey. Tema-tem foyda qiladi. Tengma-teng. Ha, 600 ming chiqsa 500 ming chiqsa 500 ming foyda qiladi. To'g'ri. Ha, bozor narx shu. Shunarli. Hozir Toshkent shahrida Klinix bilan Metepisoyda narxi oshib ketdi, tengma-teng. Misol uchun 1 million so'm olayotgan Metepisoyda narxi hozir 2 million bo'ldi. Bir mashinasi-ya? Ha, bir mashinasi. Men taxmin aytibman, kubaturadagi aytdi bular, bir kubasini narxi shuncha edi, shuncha bo'ldi deb tengma-teng oshganini aytdilar. Shuning uchun hozir ko'tarildi narxlar ham. 300 ming so'mlik bo'lsalar 600 ming so'm bo'ldi hozir bu yerda. Va! Rosa paytopda buni ishlaydigan, ha? Zo'r. Agar misol uchun bitta plita quyib, beton plita. Beton plita. 100 ming dollarga aburdunasini olib kelib o'rnatib, xomomini qo'yib, hamma uni plita qolblarini olib, hamma yoqda qildi. Bitta plitadan 200 ming foyda qilyaptimi? Qiyin aka. Endi 200 ming foyda qiladi bir donasida. Bu bundan ham 400 ming, 500 ming foyda qiladi. Ha, beton plitani quygan odam, men bilmayman aka, men butun biletdan rosa qo'rqamanda. Yo'q, qiyin, og'ir ishda endi. Yo'q, uzundaligi sinib ketmasmikin deb o'ylayveraman. Yo'q, endi uni ham endi misol aytishim mumkin-da, misol uchun plita bilan seni qilayotgan mahsulotingni talabi uniki ko'proq deyishim mumkin, lekin buni foydasi ham ko'pda. Foydasi ko'p. Foydasi tengma-tengda. Keyin bunda haliga mas'uliyat ham butun plitani kichalik emas. Endi bu yerga kirdi, o'zini markasini oshirib boradi-da. Agar biz oldim, misol uchun buni markasi nam yerga kirdimi, o'zidan o'zi ochdi boshlaydi bu. Aha. Tushunarli. Mana shunaqa gap akalar, qilaymi, qilmaymi deb yurganlarga, qo'shni davlatdan ko'rayotganlar. Qo'shni davlatlarga ham dastlabki kelishuv asosida bo'lyapti, kargoda olib ketishyapti. Ha, kargo chiqib qoldi hozir, qulay bo'lib qolgan kela. Muammosi yo'q. Kargo 30 sentdan olib ketyapti Qirg'izistonga. Kilasiga. Zo'r. Ikki apparatimiz 20 kilosi kam 4 tonna chiqdi. Ha. Va bari eshigida o'zi.
Yeşigin taygeçi koyu bir adı. Yok, alıp ötüp Karasu'da sıkılatları borarken onlar da sıkılatke barı düşer. Bu sıkılattan alıp gitti. Bola uğradı, bola uğradı. Keli şu kısa uzlar, alıp gitti, derse alıp gitti, alıp arsa bula. Şunerli. Hop, narklarını ettik ekele, işlep çıkarış kuvvetleri geçe ettik, faydası geçe ettik. Hop, indi işler çıkıp kalas. İspi tane kılalımız inşallah hazır. Hop, video devamında görüşürüz de buladı. Bazı bunu kuyup çıkarıp yerimiz makul kese, alakaya çıkıyor aslan. Kıleyme, kıleyme edip uylayın bürgelerine. Şu hesabını bana çıkarıp verdi, kuda kalası. Bir hicalat iş ölmediğine maksat açıp çırıp bulup koymaydı. Çıkarıp bu aslan, haradar gelip hop git uğradı. Yürüyordukken bundan bari fakat şehir kurul yaptı, uy kurul yaptı, kitledikken derse. Eke rahmet sizge, sağ olun. Sağ olun, selamat bayım. Ötme yaptın mı yakka? Bol. Onu olsun açı vereyim. Toktayım bir tamamı kısılık oldu. Açayım. Nereye nari tamamı kötar var yaptı bu? Doğru düşkenceye koydum. Nari adı birinci kötar var yaptı otu. Nime dur kısılıp olmadı mı? Nime gibi adı birinci kötar yaptı. Ya bu da doğru düştü. Doğru düşken ne yaptı? Ama kısılıp kalı yaptı. Bu canı çalkan içi de ötküzüp durup buna gelirse de sağa keltalana diyor musa? Yine kutlara mı kalmış? Yağını yakabilir olas. Thank you.
keyin urib-urib ko'tar. Chotki chiqdi mash. Qayoqda ochyapti? Naryad bo'ldi, bismillah. Thank you.